chaqnab yulduzdek, quyosh yuzingizga nurlar ilgan kun. Dunyoga keldingiz siz qoshu ko'zdek, olamga baxt berib siz tug'ilgan kun. Omadlar ergashsin qadamingizdan, rahmatlar ergashsin qadamingizdan. Baxtdan sarmast ursin yuragingiz ham, gulu chechak unsin qadamingizdan. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Allo, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Bugungi kunimizning qirolichasi sohibasi bo'lgan E'tiborxon opajonimiz bilan bog'landikmi? Bog'landingiz. Yaxshimisiz, opajonim? Kayfiyatlar a'lomi? Sizni bezovta qilib qo'ymadikmi? Yo'q. Tilaklar ichida izlab topganim. Alloh nigohini sizga qaratsin, yagona o'tinchim Allohdan bu kun sizdek insonlarni ko'proq yaratsin. Opajonim, tavallud ayyomingiz, Rasulimizga ummat bo'lgan kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. Tan joningiz sog' bo'lsin. Biz sizga ayni damda qalbimdagi izhorim loyihasidan qo'ng'iroq qilyapmiz. Boshlovchi Shahnozaxon bo'laman. Tavallud ayyomingiz munosabati bilan sizga yetkazilishi kerak bo'lgan tabrik xatimiz bor. Bu xatni sizga yaqinlaringizdan kim yo'llayotgan bo'lishi mumkin? Nadim. O'ylab ko'ringchi, opajonim. Mehrinsamikin? Albatta, opajonim, ushbu qalb satrlarini sizni yaxshi ko'ruvchi barcha yaqinlaringiz nomidan qiyomatlik singlingiz Mehrinsoxon opamiz yo'llayaptilar. Agarda ijozat bersangiz, ular yo'llayotgan ajoyib va samimiy qalb izhorlarini o'qib eshittirsam maylimi? Mayli, mayli, rahmat. Assalomu alaykum, jondan aziz go'zalim, mehribonim, shirin so'zligim, jannatga daxldor bo'lgan dardkash opajonim, payg'ambarimizga ummat bo'lgan kuningiz muborak bo'lsin. Ilohim umringiz uzoq, joningiz sog' bo'lsin. Allohim sizga ikki dunyoning savobi saodatini, rohatu farog'atini hadya etsin. Baxtingiz butun bo'lsin, qadringiz va qaddingiz hamisha baland bo'lsin. Har yerda go'zal yuzlaringiz yorug' bo'lib, martabangiz bundanda ulug' bo'lsin. Ilohim yaratganimning eng suygan bandalaridan biri bo'lib yuring. Xudoyim nasib etsa 100 yoshlarga kirish, hoji-buvijonlar bo'lish, nevara, sevara, evaralar ardog'ida yurish nasib qilsin. Har bir kuningiz baxt va hikmatga limmolim bo'lsin. Sizni judayam, judayam yaxshi ko'ramiz. Boringizga shukur, opajonim. Mening mehribon mehrligim, tanhogina qadrligim, matonatli sabrligim, jon opam, jonim opam. Yuzlari to'lin oyim, o'zimni gul chiroyim, ipakdek ko'ngli muloyim, jon opam, jonim opam. Oy visol beg'uborim, yolg'izim, betakrorim, guli rayhon bahorim, jon opam, jonim opam. Jondan yaxshi ko'rganim, doim holin so'rganim, onam kabi yaqinim, jon opam, jonim opam deya ushbu tabrikni yo'llaganlar qabul qilib olasiz, opajonim. Rahmat, rahmat. Tan joningiz sog' bo'lsin. Singlimni ham tan joni sog', bolalarim rohatini ko'rib yursin. Ilohim aytganingiz kelsin, opajonim. Tavallud ayyom munosabati bilan qalbimdagi izhorim loyihasi ijodkorlari va men kamina boshlovchi ham sizni chin qalbimdan muborakbod etaman. Ilohim umringiz ziyoda bo'lsin, doimo yaxshiliklar sizga hamroh bo'lsin. Singillaringiz bilan orangizdagi mana shunday mehr-muhabbat rishtalariga aslo begona ko'zlar tegmasin. Xursandchilik yo'llaringiz esa hamisha bardavom bo'lsin, opajonim. Rahmat, rahmat. Sizlarni ham tan jonlaring sog' bo'lsin, umrlaring uzoq bo'lsin. Doim Alloh panohida asrab yursin sizlarni ham, ilohim. Singlimni ham tan joni sog', umrini uzoq, bolalarim rohatini ko'rib yurishlikni nasib qilsin, ilohim. Aytganingiz kelsin, opajonim. Xursandchilik kuningizda yuzingizga biroz bo'lsa-da quvonch ulasha olgan bo'lsak, biz bundan mamnunmiz. Salomat bo'ling, opajonim. Rahmat, rahmat. Bugun ko'zlaringiz chaqnab yulduzdek, quyosh yuzingizga nurlar ilgan kun. Dunyoga keldingiz siz qoshu ko'zdek, olamga baxt berib siz tug'ilgan kun. Omadlar ergashsin qadamingizdan. Chechak unsin qadamingizdan. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. G'am kelsa boshingiz chinordek bo'lsin, quvonchdan qalbingiz minordek bo'lsin. Do'stlarning bag'ridan ayrilmang sira, yaqinlar siz uchun tumordek bo'lsin. Mehringiz his qilib yashaymiz doim, sevgimiz asrasin sizni iloyim. Sevingu seviling bo'lib chin sirdosh, baxtingizni butun qilsin Xudoyim. Sevingu seviling bo'lib chin sirdosh, baxtingizni butun